O'rtoqlar, assalomu alaykum. Bugun juda qiziqarli tema bo'ladi. Ya'ni Germaniyada work and travel. Yevropada o'qiydigan talabalar uchun Latviya, Litva yoki Polshada yoki umuman boshqa Yevropani boshqa nuqtalarida o'qiydigan talabalar uchun, masalan, Germaniyaga ketib ishlash. Mani o'zi ko'pgina 99% talabalarimni Latviyaga olib kelaman. Shuning uchun Latviyadan Germaniyaga work and travelni bugun sizlarga aytib beraman. Xo'p, demak o'rtoqlar, boshidan boshlashimdan oldin обязательно obuna bo'lasiz. Like qo'yib qo'ying, boshidan esdan chiqib qolmasdan, chunki ko'rib o'tirasiz. Men o'zim ham ba'zan esimdan chiqib qoladi like bosish. Like qo'yasiz, obuna va kommentariy bosasiz. Latviyaga kelib Germaniya work and travel sizni qiziqtiradimi? Ya'ni bu mavzu sizga qiziqmi yoki Germaniya haqida ma'lumot qidirganmisiz ta'lim sohasida? Shu bo'yicha ham yozib qo'ying javobingizni. Unda keling asosiy mavzuga o'tamiz. Men o'zimga shpargalkalar tayyorlab qo'yganman, chunki nimalar sizga aytib berishim kerak, hammasi mani ko'z o'ngimda bo'lishi kerak. Xo'p, demak, siz Latviyada bakalavr yoki magistraturada ta'lim olayotgan bo'lsangiz, Latviyada o'qiyotgan bo'lsangiz, siz yozda Germaniyaga ishlashga keta olasiz. Germaniyaga work and travel qila olasiz. Va buning uchun sizga viza kerak emas. Chunki sizni Latviyada yashashga huquqingiz bor, ID kartangiz bor, u vid na жительство deyiladi. ID karta, vid na жительство bitta narsa va u 1 yilga beriladi. Demak, o'sha vid na жительство bilan siz bemalol Germaniyaga chiqa olasiz va rasmiy shaklda Germaniyada yozda ishla olasiz full time, chunki sizni o'qishingiz yo'q, ruxsat bor. Va shu shartnoma asosida qilinadi. Xo'p, endi asosiy mavzuga o'tamiz. Kimlar uchun? Latviyada boya aytganimdek, Latviyada bakalavr, magistratura talabalari uchun 18 yoshdan 35 yoshgacha til bilish darajasi nemis tili A2 bo'lsa, слишком katta plus. Agar nemis tilingiz bo'lmasa, unda обязательно ingliz tili darajangiz B2 bo'lishi kerak, sharilashingiz kerak, ish beruvchilar bilan gapira olishingiz uchun. Kimlar qatnasha olmaydi? Bakalavr yoki magistr oxirgi bitiruvchi kurs talabalari bo'ldi. Demak, bu taklif ularga emas. Xo'p, endi nima bo'ladi? Endi Germaniyada work and travel siz yozda 4-5 oyga keta olasiz ishlashga. Nima ishda ishlasa bo'ladi? Masalan, oddiy ishlarda, eng oddiy ishlarda siz agar nemis tili bilmasangiz, qanaqadir ofitsiant deb o'ylamang, yo'q. Housekeeping, ya'ni otelda xona tayyorlab berish yoki otelda xonalarni tozalashda yoki agro, agar qishloq xo'jaligidan xabaringiz bo'lsangiz, u sohada yoki har qanaqa servis, oshxona ishlari, oshxonadagi servislar, turli tuman servis ishlari agar sizda nemis tili bo'lmasa. Sklad bo'lishi mumkin, boya aytganimdek otellarda ish bo'lishi mumkin, turizmga aloqador. Agar sizni nemis tili darajasi tabiiyki B1, B2 bo'lsa, unda ancha insonlar bilan ishlaydigan ishlarga qo'yilasiz. Xo'p, oyliklar qanaqa bo'ladi work and travelda borganda? Keling, unda hammasini yana bafurja aytaman, yana shpargalkamga qarab olib. Xo'p, endi o'zi Germaniyaga work and travel borganingiz sizga nima beradi? Germaniyada work and travel qilish. Birinchisi, siz kontraktingizga shu 3-4 oy ishlash mobaynida kontraktingizni summasini qoplab kela olasiz. Ikkinchisi, Germaniyaning shaharlarida München, Frankfurt, Berlin, Köln va undan Potsdam, men sevgan shaharlardan bittasi va ularda bemalol sayohat qila olasiz. Dam olish kunlari va yaxshi daromad, sayohat buni aytdim. Nemis tili va madaniyatini o'rganasiz. Yangi tanishlar orttirasiz, ingliz tilingizni rivojlantirasiz, networkingingizni rivojlantirasiz. Ya'ni atrofda tanish bilish ko'payadi. Balkim kelajakda Germaniyaga ko'chib o'tish osonroq bo'lar sizda, shu work and traveldan keyin. Va kelajakda balkim ish taklifi olarsiz, ammo aynan o'sha yerda work and travel qilgan joyingizdan, chunki ko'pchilik masalan hattoki O'zbekistondan kelgan talabalarni chaqirishadi, yaxshi ishlagani uchun qayta chaqirishadi va nemis tili bilgani uchun. Qancha topsa bo'ladi? Germaniyada work and travel paytida siz u yoqda o'zi minimalniy oyliklar bor-ku, masalan hozirda 12 yevro tepasi minimalniy oylik. 12 yevro tepasi bu brutto, minimal brutto, ya'ni naloglargacha. Xo'p, haftasiga 30-40 soat, ba'zan kuchingiz yetsa, undan ham ko'p bo'lishi mumkin. Tabiiyki kuchingiz yetsa, daromad mobaynida. Endi buning uchun demak, siz boya aytganimdek, Latviyada o'qiyotgan bo'lishingiz kerak yoki Polshada bo'lishi mumkin yoki Vengriyada, farqi yo'q.
Germaniyada bo'lsa уже siz o'sha yerdasiz. Ya'ni aynan bu taklif O'zbekistondagi talabalar uchun emas, o'rtoqlar xafa bo'lmaysizlar. Aynan siz Latviyada bo'lsangiz, demak bu taklif sizga. Demak, deadline hamma hujjatlarni topshirish, ish beruvchini topish 31 mart. Kim o'zi bu ishni qiladi? Kelinglar, poyez qilasizmi? O'rtoqlar, bu ishni aynan men qilmayman. Ya'ni mani hamkorlarim qiladi Latviyadagi. Bu O'zbekiston firmasimi? Yo'q. Bu O'zbekiston firmasi değil. İchida o'zbeklar ishlaydimi? Yo'q. Ichida o'zbeklar ishlamaydi. Kelinglar, poyez ishlaysizmi u yerda? Yo'q, o'zim ishlamayman. Bu kompaniya, shirkat, firma deylik yoki konsalting agent deylik, Latviyada joylashgan va 30 yildan ko'p vaqtdan beri work and travelga jo'natishadi. Nafaqat Germaniya, keyingi videolarda siz ko'rasiz, USAga, Amerikaga, Braziliyaga, Fransiyaga, har xil ta'limlarga jo'natishadi. Stajirovka, yozgi lagerlarga, masalan, qishki lagerlarga shunaqa yo'naltirilgan. Lekin bakalavr, magistraturaga emas, aynan qisqa muddatli work and travel yoki internship, stajirovka deyiladi, yoki lagerlarga yoki til kurslarga aynan Yevropadagi talabalar, Yevropa latishchi bo'lishi mumkin yoki Yevropada yashash huquqiga ega bo'lgan talabalar eshityapsizlar, ya'ni ishchilarga emas, siz aynan talaba bo'lishingiz kerak, shunisi ham bor. Xo'p, endi demak, bu mani hamkorlarim Latviya kompaniyasi va ishchilari, tabiiyki latishlar. Siz to'liq ma'lumotni ham, to'liq konsultatsiyani mani hamkorlarimdan, Latviya kompaniyasidan olasiz, mutaxassisdan. Demak, sizni ish joyiga borganingizda Germaniyada ish joyi bilan ta'minlashadi. Agar shartnomaga bu kirsa, agar shartnomaga ish joyini o'zing to'lovini qilasan desa, o'sha kiradi. Demak, butun mana shu qanaqadir mayda ключевой momentlar, o'sha mayda tomonlar, detallarni ish beruvchi bilan уже muloqotga chiqqaningizda, mana shu hamkor kompaniyam orqali chiqqaningizda, siz bularni уже hal qilib, bu masala oydinlashadi. Demak, men sizga butun ma'lumotlarni berdim. Eng birinchi intro ma'lumotlarni va deadline eslab qolamiz. Siz agar Latviyada bo'lsangiz, demak, work and travelga apply qilish, ro'yxatdan o'tish 31 martgacha. Ya'ni yozda 3 oy ishlash uchun hujjatlar 31 martgacha topshirilishi kerak. Xo'p, bu demak dastur, bu dastur ish beruvchini topish, yo'l-yo'riq ko'rsatish, tabiiyki tekin emas. Men bundan hech qanaqa to'lov olmayman, lekin siz o'sha Latviyadagi hamkorimga, ya'ni o'sha konsaltingga 30+ yeardan beri ishlayotgan agent, konsaltingga demak to'lovi bor. O'rtacha 800 yevro tepasi. Demak, men ular bilan bog'lanish uchun linkka forma to'ldirasiz. Formaga o'zingiz haqingizda ma'lumot yozasiz. Ism, familiya, qaysi universitetda o'qiysiz, Telegram usernamingiz ishlaydigan va обязательно Latviya raqami. Bu o'rtoqlar, formani to'ldiringlar agar siz allaqachon Latviyada bo'lsangiz va allaqachon Latviyada yashab turib talaba bo'layotgan bo'lsangiz. Iltimos, O'zbekistonda bo'lsangiz bu formani to'ldirib ovora bo'lmang, chunki faqatgina Latviya raqami bo'yicha bog'lanishadi va mutaxassis ingliz tilida gapirib, yo ingliz tili yoki rus tilida sizga ma'lumotni tushuntira oladi. Menimcha hamma narsani yopdik, mavzuni. Demak, siz Latviyaga kelsangiz, bemalol yozda rasmiy shaklda Germaniyaga work and travel qilsangiz bo'ladi. Va to'liq ma'lumot uchun boya aytganimdek описаниядagi linkka bosib formani to'ldiring va siz bilan mutaxassis bog'lanadi. O'rtoqlar, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Mani Telegram kanalimga kirsangiz, YouTube'ga yetib borguncha hamma zo'r ma'lumotlarni birinchi Telegram kanalimga tashlayman, keyin Instagramga qo'yaman, storieslarda va reelslarda va akkuratno keyin bo'lib to'planib bitta qilib YouTube'ga chiqaraman. Shuning uchun birinchilardan bo'lmoqchi bo'lsangiz, обязательно Telegram kanalimga podpiska o'rtoqlar. Menga YouTube'ga obuna bo'lib qo'ying, chunki keyingi videolarda work and travel Amerika, USA, Latviyadagi talabalar uchun ma'lumot bo'ladi. Undan tashqari yana keyingi ma'lumotlar viza tarixi, yangilik, kuchli viza tarixi qilamiz siz bilan. Ana o'sha haqida bo'ladi. Shuning uchun hoziroq o'rtoqni obuna bo'lib qo'yasiz, kommentariy yozib qo'ying, oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz. Xayr, xayr.